Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 4-martaga tegishli ko'rsatmasi hamda vazirlik hayotining 2023-yil 7-dekabrdagi kengaytirilgan yig'ilishi bayoni qaroriga muvofiq hududlar bo'yicha o'sish sur'ati yuqori bo'lgan jinoyatlarni hududning kriminogen va demografik xususiyatlarini inobatga olib, ilmiy yondashuv asosida yaratilgan hududlar tajribasini amaliyotga joriy etish belgilangan. Shuningdek, har bir hududning kriminogen va demografik xususiyatini inobatga olgan holda jinoyatni sodir etish sabablari va unga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz va tahlillari asosida 9 ta hududlar bo'yicha hududlar tajribasi yaratilgan hamda metodik qo'llanmalar tayyorlanib chop etilgan. Shunga asosan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan xodimlar bilan hudud tajribasi metodik qo'llanmalari yuzasidan o'quv seminarlari o'tkazilishi boshlandi. Joriy yilning 11-mart kuni Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini moqlashtirish boshqarmasida har bir hududning kriminogen va demografik xususiyatni inobatga olgan holda jinoyatni sodir etish sabablari va unga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz va tahlillari asosida yaratilgan hududlar tajribasi qo'llanmalarining mazmun mohiyatini yetkazish maqsadida seminar mashg'uloti o'tkazildi. Seminar mashg'ulotida Ichki ishlar vazirligi akademiyasining mas'ul xodimi tomonidan ilmiy yondashuv asosida yaratilgan hududlar tajribasi qo'llanmalari bo'yicha batafsil ma'lumotlar yetkazildi. O'quv seminari boshqa shahar tumanlarida ham davom etmoqda. Joriy yilning 8-9 mart kunlari Ichki ishlar vazirligi Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati Andijon viloyati kengashining taqvimiy rejasiga asosan huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda harbiy xizmatchilar o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha sport musobaqasi o'tkazildi. Musobaqada jami 7 ta jamoalar, xususan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi, Andijon viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, 75-53 va 72-55 son harbiy qismlar, Milliy gvardiya Andijon viloyati boshqarmasi, Andijon viloyati bojxona boshqarmasi xodimlaridan iborat terma jamoalar ishtirok etdi. O'tkazilgan musobaqa qizg'in va murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Musobaqaning 3-chi o'rni uchun favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va 72-55 son harbiy qism jamoalar o'rtasida kechgan shiddatli bahsda harbiylarning qo'li baland keldi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va Davlat xavfsizlik xizmati Andijon viloyati boshqarmasi terma jamoalar o'rtasida bo'lib o'tgan final uchrashuvda esa viloyat Ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi raqiblariga hech qanday imkoniyat qoldirmasdan yaqqol ustunlikda 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlar tashkilotchilarning diplom, medal va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. O'tkazilayotgan bu kabi sport musobaqalari xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish hamda ommaviy sport turlarini yanada rivojlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Joriy yilning 14-mart kuni Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyida o'quvchi yoshlarning intellektual salohiyatini yanada rivojlantirish maqsadida ingliz tili fani oyligi doirasida intellektual o'yinlar va ko'ngilochar musobaqalar bo'lib o'tdi. Xususan zakovat intellektual o'yini 2 bosqichda tashkil etildi. 1-bosqichda o'quvchilarni xorijiy tilni bilish darajasini aniqlash maqsadida ingliz tilida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinida akademik litseyning 8 nafar jamoasi ishtirok etdi. Qizg'in va murosasiz kechgan bahslarda mutlaq g'oliblikni akademik litseyning 1-bosqich 8-guruh jamoasi qo'lga kiritdi. Zakovat intellektual o'yinining 2-bosqichi akademik litsey yotoqxonasida istiqomat qilayotgan 250 nafar o'quvchilardan tarkib topgan jamoalar o'rtasida o'tkazildi. Zakovat olimpiadasi davomida zakovat o'yinlari, zakovat quiz hamda yakka tartibdagi zakovat o'yinlari ham bo'lib o'tdi. O'yinlar qizg'in va murosasiz kechdi. Yakunda umumjamoa hisobida akademik litseyning 1-bosqich o'quvchilaridan tuzilgan jasorat jamoasi faxrli 1-o'rinni egallab, musobaqa g'olibiga aylandi. Faxrli 2-o'rinni akademik litseyning 2-bosqich o'quvchilaridan iborat jamoa qo'lga kiritdi. Bugungi kunda akademik litsey o'quvchilarining xorijiy tillarni o'rganishlari uchun barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. Albatta, bu o'z samarasini ko'rsatib, joriy yilning fevral oyida ingliz tilini bilish darajasini
aniqlash bo'yicha beriladigan multilevel sertifikatining B2 darajasini 4 nafar o'quvchi qo'lga kiritdi. Bundan tashqari akademik lise o'quvchilariga sportning kurash, futbol, qo'l jangi, kickboxing kabi turlari bo'yicha mahoratli ustozlar tomonidan ta'lim berib kelinmoqda. Mashaqqatli mehnatlar natijasini liseyning o'quvchilari tomonidan qo'lga kiritilgan yutuqlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Shunday o'quvchilardan biri Zilolaxon Oripova sportning qo'l jangi turi bo'yicha o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida g'olib bo'lib, faxrli birinchi o'rinni egallab, oltin medalga ega chiqdi. Bu yutuqlar albatta akademik lise jamoasini xursand qiladi. Tadbir so'ngida Zakovat intellektual o'yinlarida g'olib bo'lgan jamoalar, g'olib sportchi yoshlar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Tadbir ko'tarinki ruhda o'tkazilib, kuy-qo'shiqlar, serjilo raqslarga ulanib ketdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2024-yil 12-yanvar kuni Xavfsizlik Kengashining navbatdagi yig'ilishida berilgan topshiriqlar hamda Ichki ishlar vazirining 2024-yil 13-yanvardagi ichki ishlar organlariga biriktirilgan yoshlar bilan ishlash tartibini tashkil etish to'g'risidagi tegishli buyrug'iga asosan joriy yilning 15-mart kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronovga biriktirilgan Oltinko'l tumanining Qipchoq mahalla fuqarolar yig'indagi otalik qolingan yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Uchrashuv davomida ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish, sog'lom turmush tarzida hayot kechirishga ko'maklashish, ularni vatanparvarlik, vatanga bo'lgan muhabbat ruhida tarbiyalash, huquqiy savodxonligini va qonunga itoatkorlik hissini oshirish, ijtimoiy maishiy muammolarni hal etish, mahallalarda yoshlar tomonidan sodir etilayotgan huquqbuzarliklarni aniqlash va barvaqt oldini olish bo'yicha mahalla yettiligi a'zolari bilan hamkorlikda yoshlarning jamiyatdagi rolini oshirish hamda bandligini ta'minlash bo'yicha aniq va maqsadli chora-tadbirlar belgilab olindi. Shundan so'ng boshqarma boshlig'ining o'rinbosari tashabbusi bilan Qipchoq mahallasida istiqomat qiluvchi yoshlarni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik liseyiga sayohati tashkil etilib, bu yerda yoshlar muassasada o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar va ta'lim jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Tadbir davomida yoshlar Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasiga ham tashrif buyurib, yoshlarga zamonaviy texnikalar, xizmat transport vositalari yaqindan tanishtirildi. Kinologiya xizmati tomonidan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Shuningdek, otaliqqa olingan yoshlar Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining Shon-sharaf muzeyiga ham sayohat qildilar. Unda o'quvchilar O'rta Osiyo, xususan Andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan boshlab bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li, hududiy xavfsizlik va xalq osoyishtaligi yo'lida xizmat qilgan fidoiylar, o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan yaqindan tanishdilar. Bir so'z bilan aytganda, ushbu sayohat o'quvchi yoshlarda katta taassurot qoldirib, ularda vatanparvarlik tuyg'usini yanada oshishiga xizmat qildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.